Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Mahsulot, женский mahsulotni zo'ridan olib keldik. Sifati ajoyib, a'lo darajaga eng zo'rlardan olib keldik. So'raganlar bordi. Belbog' kelgan, ikki dona эксклюзивный kuyovlarga belbog'chamiz kelgan. Эксклюзивный variantida. Eksklyuziv. Zar chaponimiz, zar chapon. Ha, mana bu. Bu mana eng trendda, eng zo'r sotilayotganimiz mana shu, mana zar chapon. Xo'p, Promolta shoirasida, keyin, конечно же, yaxta. Shu yilgi trendga chiqqan yaxtakchamiz. Shu yilgi trendga chiqqan yaxtakchamiz. Shu yil yaxshi спрос, rangchasi zo'r. Rangi tiniqda и солидный variantchada erkak savlatini ko'rsatib turadi-da. Mana kiyib tursangiz agar, mana variantchasi eng moshinalardan, mana materialchasi ham zo'ri, qarang. Mana ranglari baland baland, полоса si rangi balandginina, o'zi ham astar, yarimta astar, issiq havoga bemalol kiyayotgan. Marhamat, hurmatli mijozlar, kimga kerak bo'lsa, shunaqa ishlar, shunaqa yaxtaklar. Bu yerda boshqa variantlarimiz ham ko'p. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz описание da. Laykchani ayamanglar.